o'zbekiston fuqarolariga boshqa davlatlardan vatanga sayyohlik operatorlari orqali qaytishlariga ruxsat berildi transport vazirligining izohlashicha sayyohlik operatorlari orqali qaytganlar o'zbekistonda navigatsiya va boshqa turdagi xizmatlar bilan ta'minlanadi sayyohlik kompaniyalari yo'lovchilarni o'zbekistonga tashish mehmonxonaga joylashtirish va boshqa xizmatlarni ko'rsatishadi rossiyadan o'zbekistonga tijorat reyslari yo'lga qo'yildi ilk marta 23 iyul kuni tashkil qilingan charter reysning chipta narxlari 900 dollar atrofida bu narx o'z ichiga yo'lovchilarning toshkent shahriga olib kelinishi mehmonxonaga joylashtirilib 10 kunlik karantin muddati davomida uch mahal ovqat bilan ta'minlanishi shuningdek koronavirusga ikki marta test topshirishini ham o'z ichiga olgan har ikki reyslarda ham rossiyadan o'zbekistonga borgan yo'lovchilar toshkent aeroportiga yetib borishi bilan milliy gvardiya nazoratida mehmonxonaga olib boriladi vatanga qaytuvchilarning 14 kunlik karantin davri ham ichki ishlar vazirligi xodimlari nazoratida bo'ladi rossiyadan sayyohlik firmalari orqali vatanga qaytishni istovchilar tur operator firmalarining o'zbekistondagi bo'limlarida ham qaytdan o'tishlari va to'lovni amalga oshirishlari mumkin avvalroq o'zbekiston rasmiylari rossiyadan vatanga qaytishni istovchi o'zbekistonliklar soni 100 mingdan oshib ketganligini ma'lum qilishgandi ayni paytda rossiya qozog'iston chegarasi atrofidagi mashtakova va buzuluq hududlarida chegaralar ochilishi yoki o'zbekiston tomonidan vatanga olib ketilishini kutayotgan o'zbekistonliklar soni bir necha yuz ekanligi aytiladi ularning kunda kunora o'zbekiston prezidentiga yordam so'rab murojaat qilib yo'llayotgan video murojaatlari ijtimoiy işte, tarmoqlarda aylanib yuribdi o'tkinchilar videolarga olgan tasvirlarda yo'l yoqasidagi yuzlab kishilarning chodirlarda yashayotgani ko'rinadi ko'plab erkaklar yo'l bo'yiga o'tgan ketgan mashinalarga oziq ovqat tilanib qo'y cho'zishayotgani va haydovchilarning yegulik berib ketayotgan tasvirlari ko'p uchraydi o'zbekiston tomonidan qo'yilgan maxsus poyezdda puli yo'qligi va bilet narxining o'z narxidan 3 barobar oshib ketganligi sababli 300 dan ortiq migrantlar keta olmay qolgandi ularning safiga rossiyaning turli hududlaridan yana 700 dan ko'p odam kelib qo'shilgan muhojirlar ochiq dalada yashab suv va oziq ovqatsiz qiynalishayotganini şey aytishmoqda o'zbekistonliklar orasida homiladorlar keksa yoshlilar va yosh bolali ayollar ham bor ularning ayrimlari ortga qaytmoqchi bo'lishgani ammo pullari tugagani va boradigan joylari yo'qligidan chorasizligini bildirdi yana poyezd qo'yiladi degan gapga ishonib hech qayerga ketmay kutayapmiz, deydi biz suhbatlashgan o'zbekistonliklar bu o'zbekistonliklarning to'rtinchi bora chegara atroflarida to'planishlaridir o'zbekiston tomoni chegara hududlarida qolayotgan o'zbekistonliklar uchun ikki bora avtobuslar tashkillashtirgandi uchinchisida muhojirlar poyezdlar orqali qaytarildi bu galgi to'planganlar va oldingi reyslardan qolib ketgan o'zbekistonliklar borasida ikkinchi haftadirki o'zbekiston rasmiylari hali biror bir munosabat bildirishgani yo'q rossiyadagi nafaqat o'zbekiston fuqarolari balki ko'plab tojikistonlik va qirg'izistonlik migrantlar ham o'z vatanlariga qaytish istagida shuni hisobga olgan holda tojikiston o'z fuqarolarini rossiyadan olib chiqib ketish uchun yigirma yettinchi iyuldan boshlab charter reyslar sonini ko'paytirdi endilikda rossiyadan tojikistonga uchuvchi charter reyslar soni kuniga 2 martalab amalga oshiriladi shu bilan birga tojikiston tomoni rossiyaga muntazam reyslarni tiklash taklifini bildirdi va rossiya tomonining javobini kutishmoqda rossiyadagi qirg'izistonlik muhojirlar ham o'z vatanlariga asosan charter reyslar orqali qaytishmoqda uyga qaytishga qaror qilgan qirg'izistonliklar konsullikka murojaat qilishmoqda fuqarolarini qabul qilayotgan konsullik talabning oshishiga ko'ra hukumat bilan kelishib charter reyslar sonini ko'paytir qaror qilgan rossiya qozog'iston chegarasi atrofida to'plangan qirg'izistonliklarni esa elchixona qozog'iston hukumati bilan kelishib qisqa muddatda fuqarolarni olib chiqib ketganini ta'kidlaydi